Xalq tilida qora haykal nomi bilan tanilgan Yazovonda o'rnatilgan haykal haqida bilarmidingiz? 1975-yil 8-may kuni shaharcha Ikkinchi jahon urushi qahramonlari uchun g'alaba bayramiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazilgan. Yig'ilishda qahramonlar uchun urushda halok bo'lgan yurtdoshlarga bag'ishlab tuman markazida yodgorlik haykal o'rnatish tashabbusi ko'tarib chiqilgan. 1981-yil 9-may kuni yodgorlik haykali qurib bitkazildi. O'sha vaqtda haykalni bo'laklarini ko'tarib payvandlashga butun vodiydan kran topilmagan va Navoiy viloyatidan kran keltirilgan ekan. Siz buni bilarmidingiz? Rasuljon aka, siz Yazovonlisiz. Qora haykalimiz bo'yi necha metrligini bilasizmi? Ha, albatta bilaman, lekin buni Yozyovonlik obunachilarimiz kommentariyaga aniq javobni yozib ketishadi. Yazovonliklar kutib qolamiz, aniq javobini yozib ketinglar. Bilmaganlar ham bilib olishadi bu xonada. Bizga yaqindan yordam bergan Yazovon tuman axborot kutubxona markaziga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.